Şunca adam beni padişah kıladı. Hiç ama oylamagandım. Katta rahmat. Prosta daha oddiy gostinitsaga ham kirgani uyaladigan bo'lib qoldim, aeroportga kirgani ham uyaladigan bo'lib qoldim. Hamma bir-biriga qarab pichirlaydi. 40 ga kirib ham xo'rlanib yuribman, 40 ga kirib ham 18 soat u yerda, 18 soat bu yerda. Ko'chaga chiqsam ham o'tib ketayotganda militsiyalar o'tsa qo'rqaman. Hozir so'raydi pasportimni. Ko'rib bir-birini pichirlashib ustimdan kuladi. Erkak ekan, 40 ga kirdim men, uje qaytishni iloji yo'q. Iltimos shu pasportimni, iltimos, men sizlardan mol dunyo so'rayotganim yo'q. Menga uyqu beringlar deyotganim yo'q. Borib olib yotib olayotganim yo'q. Menga pul beringlar, menga yordam beringlar deb. Prosta bitta odamni baxtli qilib bir dona pasport, bir dona shu pasportni so'rayapman. Men qaytmaymanku orqaga, erkak bo'lib ketmaymanku. Ertaga o'lib qolsam biror joyda o'ligimni неизвестный пол deb отмечать qilib qo'yadi. Ahvolini qara deydi. Bir iltimosim bor, bu Shavkat Mirziyoyevga emas, qiziga bitta iltimosim bor. Said opa, iltimos sizdan, единственный, men juda ham qattiq sizga nadeyitsa qilib iltimos qilyapman, menga pasport olishga yordam bermasangiz, o'zingiz, menga hech kim yordam bera olmayapti. Shuncha pulim ketdi, shuncha vaqtim ketdi, har doim boraman, har joyda yalinaman, iltimos qilaman. Men уже 40 ga kiryapman, qaytishni umuman iloji yo'q orqaga. Lekin men обещаю, что мен unaqa propaganda qilib yurib, internetlardan ham hamma joydan sekin-sekin ketishga va'da beraman. И hech kimda там yo'ldan urib, birovlarni unaqa qilib, urush janjal qilib yuradigan odam emasman. Menga женский pasport kerak, полностью operatsiya qilish uchun. Я хочу полноценно o'zimni чувствовать qilishni xohlayman. Har bitta aeroportda har o'tganimda 5 soatlab tushuntirishdan realno charchadim. Men там pul to'lab, там этот korrupsiyani ko'paytirish uchun birovga pul to'lab pasport qilmoqchi emasman. Men har doim aytaman, meni pasportim zakonniy bo'lishini xohlayman. Xohlasa sud orqali, xohlasa там да справка orqali meni hamma komissiyadan o'tgan переориентировался женский пол degan справкаларым бор. Hamma yo'g'im qo'limda. Iltimos, Said opa, siz yordam bermasangiz, ko'ryapmanki, hech kim yordam bermayapti. Men pul berishni xohlamayman birovga. Pul ber degan odamga pul bermasdan ham kutdim. O'zingiz yordam bermasangiz, hech kim menga yordam bera olmayapti. Men hayotimni prosta tochka qo'ymoqchiman. Mana этот bunaqa trans hayotga tochka qo'ymoqchiman. Dekabrga yaqin agar pasport ololsam, operatsiya qildirib tatuirovkalarda udalit qildirib, iloji bo'lsa shu ko'zga tashlanmasdan yurishga harakat qilish niyatim bor. Umid qilamizki, iltimosingiz. Charchadim prosta, Iskandar aka. Prosta qaridim, men ham 40 ga kiryapman. Хочу ertaga o'ligim biror joydan chiqib qolsa, voy, неопределенный пол deb yozib qo'ylar deyishini xohlamayman. Lekin qonunan bu narsa mumkinmi o'zi? Menda komissiyadan o'tganman men уже. Qonundan qonunga zid ish qanday? Nu hamma olib yuribdi-ku, meni nima yerdan chiqqan qo'ziqorim manmi? Hamma olib yuribdi-ku, hamma meni dugonalarimda даже emchagi yo'q, волосатый erkaklarda ham женский pasport bor. Men просто законно olmoqchiman, ular pul to'lab olgandir. Men просто законно olmoqchiman. Ertaga men yashirinib yurishni xohlamayman. Sababi nima deyapti u? Отказ рад. Нельзя, это я просто пошли deyapti. Ertaga Instagramga kirib gapirishni boshlaydi bu, deyapti. Xohlayman gapirishni. Mana meni davlatim поддерживает qilib pasport berdi. Mana ertaga operatsiya qildirgani ketyapman, голосовой связкаlarimni o'zgartiryapman deb faxrlanishni xohlayman. Nimaga yashirib yurishim kerak? Nimaga men 5000 dollar to'lab pasport qildirishim kerak? Menda spravkalarim bo'lmaganda ham boshqa gap edi. Mayli, yashirincha qildirsam. Menda komissiyalarim bor, ko'tarib yuraverib charchab ketdim. Har O'zbekistonga borganda ko'tarib boraman, Iskandar aka. Har O'zbekistonga borganda ko'tarib boraman, iltimos u yerda, iltimos bu yerda, 1000 dollar unga, 2000 dollar bunga, charchadim kidak bo'laverib hamma joyda. 1000 dollar tashlab bersin, ertaga уже anaqa qilamiz, mana qilamiz. Yo'q dedim, men pul bermayman dedim. Menda hamma yo'q bor. Zakon orqali bo'ladigan bo'lsa, mayli dedim. Mayli, men O'zbekistonda tayyorman anaqa qilishga. Komissiyadan yana bir marta o'tishga ham tayyorman O'zbekistonda. Shuni qilib bersin. Komissiyalar bormi? Конечно. Endokrinologlar bor-ku. Но Iskandar aka uni komissiyani psixiatrlar o'tkazdiradi. Если психиатрда jiccha малейший сомнения bo'ladigan bo'lsa, qilib bermaydi.